Nima deb o'ylaysiz? Harbiy mashinani qancha vaqtda yig'ib chiqish mumkin? Bu borada jahon rekordi 3,5 daqiqa. Xo'sh, bizda-chi? 16-yanvar kuni Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani yurtimizning barcha harbiy qism xizmatchilarini bir yerga to'pladi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil topganining 29 yilligi munosabati bilan tadbir o'tkazildi. Unda qatnashgan ko'p millatli tuman aholisi harbiy yigitlar va qizlarning jang san'ati va 4 daqiqada mashinani yoyib, qayta yig'gan harbiylar mahoratiga guvoh bo'lishdi. Harbiylar yoki xavfsizlik xizmati xodimlari deganda ko'z oldingizga maxsus libosda harbiy qurol ko'targan kuchli insonlar keladi. Ular esa bajaradigan vazifasi funksiyalariga qarab bir necha qismlarga bo'linadi. Bizning vazifamiz vayronlar va ko'chkilar ostida qolgan jabrlanganlarni xizmat idoralari yordamida qidirib topish va ularni birinchi tibbiy yordam berish uchun qutqaruvchilarimizga chiqarib berishdan iborat. Vazifamiz yong'inlarni oldini olish. Cho'kib ketgan odamlarni qutqarish, qutqarishlar bilan olib boramiz. Vayronagarchilik bo'lganda, portlashlar sodir bo'lganda yoki DTP avariyalar hosil bo'lganda biz chiqib ularni bartaraf etamiz. Kimyoviy modda bilan holat bo'lganda oldini olish va bartaraf qilish. Bizning asosiy vazifamiz bu yurtimiz tinchligini himoyachisi bo'lish va maxsus vazifalarni bajarishdan iboratdir. Yong'inni o'chirish, odamlarni qutqarish. Bizning vazifamiz fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash. Qolaversa, Yuqori Chirchiq tumani ko'p millatli aholi yashovchi hudud ekanligini hisobga olib, bu yerda millatlararo do'stlikni ta'minlash maqsadida musiqali dastur ham tashkil etildi. Bundan tashqari, 5 tashabbus doirasida yoshlarni birlashtirgan markazda to'garaklar ham davom etmoqda. Ushbu tadbirga biz umuman viloyatimiz miqyosida faoliyat ko'rsatayotgan turli millat vakillarini, Milliy madaniy markaz faollarini taklif etganmiz. O'zbek, qozoq, tojik, qirg'iz, koreys, tatar millatiga mansub bo'lgan turli jamoalar bugungi tadbirda o'z chiqishlarini namoyish etyapti. Tadbir doirasidan kelib chiqadigan bo'lsak, savol tug'iladi. Harbiy mashinalarni yoyib, qayta terishga qancha vaqt ketadi? Bu ishni 4 daqiqada bajarish mumkinligiga ishonasizmi? Biz bugungi namoyishda UAZ 31512 avtomobilini sochib va yig'ib shu namoyishga ozgina o'zi biz ko'rkimizni qo'shdik. Fuqarolar shuni ko'rganidan biz xursandmiz. Bu o'tkazilayotgan tadbirlardan ko'zlangan maqsad o'sib kelayotgan yoshlarimizni vatanga sadoqat, o'z xalqiga, prezidentiga qaysi sohada bo'lishdan qat'iy nazar, sadoqat bilan xizmat qilishga undashdan iborat. Shu bilan birga dastur davomida Milliy gvardiya safida erkaklar bilan teng xizmat qilayotgan qizlarning ham namoyishi katta qiziqish bilan kuzatildi. Vatan himoyasi uchun xizmat qilayotganlar bilan bir safda turish deyarli barcha yoshlar uchun orzu desak adashmagan bo'lamiz. Bugun ham qariyb bir oydan beri o'tkazib kelinayotgan Vatanparvarlik oyligining so'nggi tadbirlari Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanida o'tkazilmoqda. Unda yurtimizning harbiy qismlarining barcha xizmatchilari ishtirok etmoqda. Biz esa ular bilan birga O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilamiz.